Sementallarda ham yangi tug'ilganini bilasiz, qancha bo'layotganini. Hurmatli chorva ishqibozlari, semental so'raganlarga dehqondan semental xunajin chiqib qoldi. Eng qizi hali yosh, 14 oylikcha deyapti. Endi bu 2 yoshga to'g'ri qanaqa mol olib ketadi akalar, buni qarang. Tozasi deyapti, toza avstriyskiy deyapti mana. Oq kiprik, oq tumshuq, shox kuydirilgan tuyalari mana. Tuyalari yo'g'on, mana orqalari. Endi putaylari, mana putaylari. Mana putaylar ko'ringan bo'lsa. Xudo xolasa sigir qilaman deganiga orqalari ham keng. Dehqonchilik, semental xunajin. Hurmatli akalar, ulgida bugun yaxshi kunda, juma kunlikda Xudo xolasa ishqibozga beraman dedi. Birdan like bosib qo'yinglar. Bugun hafta kuniga 14-avgust bo'lyapti, haftaning jumasi. Olgan odam baraka topsin. Buni to'liq ma'lumotlarni beramiz. Bo'yni o'lchab, chiroyli ma'lumotlarni beramiz akalar. Like'larni bosib qo'yinglar. Qani biz ketdik. Bir topib keldik mana, hurmatli chorvadorlar. Endi dehqon to'g'risi YouTube'ga chiqmaganligi uchun ko'ringiz kelmaydi, to'g'ri tushunasizlar. Tuyalarim mana yo'g'onlik, tuyon tikka tuya qolganda. Pastdan tepaga. Mana. Biz yotib olyapti bu. Endi 1-2 sm kamaytirasiz, uyga borganda katta ko'rinsin. 127. 127. Boring 125 ga bering. Ha? Undan ham balandroq o'zi bu. Balandmi? 130 borib qoladi. 130 borib Yotib qoladi. olyapti. 128, 130 ham o'zi. 127 orqasi baland. Boring 127 ga bering, 130 demang. Obunachilar, aka-ukalar shu razmerda nima qilib tasavvur qilib sodalashaverasizlar. Mana. Buni ma'lumotini buni o'zingiz aytdingiz boshida. Ona qonda shu yerga kelib tug'ilgan ekanmi? Ona qonda shu yerga kelib tug'ilgan. Biz 4 oylikda olganmizda buni. Avstriyskiy akalar, toza avstriy deyapti. Nega berilmaydi u? Yo'q. Mana. Kengligini qarang orqalarini. Mana. Xo'p, necha oy vaqtingiz buni? 10 oy vaqt qo'ydim. 10 oy vaqt. Tushunarli. Oyoq qo'li baquvvat, ammo haqiqatdan-da bor-ku. Ammo esli, qo'yvorib baqilgan. Yo'qlarni qarang buni, orqalarini. Xo'p, oq kiprik, oq tumshuq, toza avstriyskiy, semental xunaji. Endi to'g'ri tushunasizlar, joyimiz ichida torroq ekan. Qo'ldan kelgancha video qilyapmiz. Mana holatlari. Quladi vilkalari mana. Fermaga kelib tug'ilib tushgan ekanda. Mana holatlari. Xo'p, buni buqa qo'ydingiz-da buqaga? Buqaga 1,5 va 2 ochib qo'yiladi, buqa qo'yilgan. Endi gumon, tekshirtirilgan yo'q. Tushunarli. Endi shu turishiga beravering, ha? Shu turishiga-da. Mana shu buqaga qo'yilgan. Mana shu buqaga qo'yilgan. Buqa o'zi sakrab qo'yganmi, o'zi ata qo'yganmisizlar buni? O'zi sakrab qo'ygan. Sakrab qo'ygan, tushunarli. O'zi sakrab qo'ygan, balki buqa buzib bo'lgan bo'lishi mumkin. Misol uchun mol o'zi kuy kelgan payt turib beradi dedi-yu. Hurmatli chorvadorlar, mana shu buqadan endi bo'g'oz demaylik, turishiga beraverasiz. Turishiga beramiz. Haligi bo'g'oz deb gumon bo'lib qolmasin. Mana shu buqa sakragan xolos bunga akalar. Mana holatlar. Qo'yib yubordik sementalda. Tuyalar haqiqatan bu yoqqa chiqqani ko'rinadi, qarang, yo'g'onligini. Oq kiprik, oq tumshuq, toza esigan akalar. Xudo xolasa o'zingiz fikr qilib olasiz 0 dan. Endi mana shu buqaga qo'yib qo'ygan ekan, endi bo'g'oz mana shu turishiga beraman deyapti. Dastlabki imkoniyatlar bormi yo'qmi? Mashina topib beramiz. Tushunarli. Mashina topib beraman deyapti. Telefon qilaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati. Manzil aytmabmiz. Asaka tumani Qadim qishlog'ida. Mana holatlari. Taylarini ko'ring, mana ochib beryapti taylarini. Mana taylari. Zo'r. Xudo xolasa qiziqqani olib sigir qilib sementalda. Qanchaga beramiz? 41 million narx aytamiz, kami bor. 41 million so'm. So'rashaveradi. Endi biz ham qo'yganmiz buni. 41 million so'm. To'g'ri ham kami bor deng. 40 million kami bor ham so'raylik. So'rasin obunachilar. Ha, bo'pti, kami bor. Siz obunachilaringizga. Aka-ukalar 40 million so'm yana kami bor. Endi bo'ylar 1.30 chiqyapti. Mash turishiga olaverasizlar. Endi bo'g'oz bo'lsa bir ekanadan tekshirtirib, telefon qilib rahmat deb qo'ysalaringiz xursand bo'ladi. Shox kuydirilgan ekan, tuyalarni ko'ryapsizlar, yuvosh. Mana, o'ta yuvosh ekanda, bu qarang. Mash'alloh. Olgan odam baraka topsin, telefon qilaverasizlar. Laklarni bosib, shunaqa sementlar xunajin istab olgan jo'natib qo'yamiz. Savdosi bor, magazin narxi emas. Kelishamiz. Kelishiladi. Hali dehqon qimmat aytadi, arzon beradi dedi-yu. Xudo xolasa kelishasizlar, maqsad sotish, yur. Ana, o'zi yuvosh ekan, ammo beg'am ekan, o'ta beg'am ekan. Telefon qilaverasizlar, omon bo'linglar.